prezident tramp aprel oyidan buyon aqshda doimiy yashash va ishlash imkoniyatini beradigan gren karta berishni cheklab qo'ygan va o'zi amerika konsulliklari dunyo bo'ylab mart oyidan beri deyarli ishlamayapti va juda oz sonda vizalar berilgan bu avvalo studentlar talabalar hayotini qiyinlashtirmoqda chunki ular o'qishni davom ettira olishi kerak amerikada malaka oshira olishi kerak turli amaliyotlarda qatnasha olishi kerak amerika ovozi mana shunday yoshlar bilan muloqot qildi meriland universitetining jurnalistika bo'limini shu yil tamomlayotgan atiya azim aqshda qolib malaka oshirish imkonini beruvchi opt dasturiga murojaat qilganini ammo viza muddati tugaguncha hujjatlari ko'rib chiqilmasligidan xavotirda ekanini aytadi aytaditrampning immigratsiyani vaqtincha taqiqlash bo'yicha buyrug'i chiqqanini eshitib tashvishga tushdim endi nima qilaman qolsam bo'ladimi nima bo'ladi degan savollar tug'ildi <laughs> deydi u happen opt qonuniy ravishda talabalik vizalariga ega bo'lgan kollej bitiruvchilariga aqshda qolib 3 yilgacha o'z sohalarida ishlashga imkon beradi. Da. So beradiopt right? like... dasturi ishlarga hujjat topshirganda juda qo'l keladi chunki menga viza olib berishingiz shart emas degani bu 1 iyungacha uni qo'lga kiritishim kerak butun umidim hozir shundan deydi atiya Just because I'm banking on it. aqsh hukumati barcha noimmigratsion vizalar berishni to'xtatib qo'yganiga bir yildan oshdi xalqaro reyslar bekor qilindi massachusets amherst universitetining qabul bo'limi rahbari rebekka hamlinning aytishicha o'qishga qabul qilingan xalqaro talabalar aqshga kela olmaslikdan xavotirda xavotirdaso'nggi bir oy davomida biz bu haqda qo'ng'iroqlar va suhbatlar o'tkazdik ikki ming yigirmanchi yil kuziga qabul qilingan talabalar kela oladimi yoki yo'qmi hozircha buni bilmaymiz deydi u hamlinning so'zlariga ko'ra agar noimmigratsion vizalar ham taqiqqa uchrasa bu mamlakat oliy ta'limi uchun ulkan ofat bo'ladi insight higher ed onlaye nashri ma'lumotiga ko'ra keyingi o'quv yilida aqshda jami talabalar soni o'n besh foizga kamayadi xalqaro talabalar sonida yigirma besh foiz ozayish kuzatiladi bu esa onlayn ta'limdan daromad yigirma uch milliard dollarga kamayishini anglatadi one of the unfortunate aspects ofi th buning taassufli jihatlaridan biri shundaki vizalari o'z vaqtida rasmiylashtirilmagan talabalar uchun masofaviy variantni ham taklif qila olmaymiz garchi ular aqshga jismonan kirmasa ham vatanlarida turib dars olsa ham talabalik vizalari rasmiylashtirilmaguncha dars olishlari mumkin emas deydi hamlin ko'plab talabalar opt dasturini tugatgandan so'ng h 1 b vizasini olib berishga qodir kompaniyalardan ish topishga harakat qiladi agar talaba vizasi tugaganidan keyin h 1 b vizasini qo'lga kiritisha olmasa ular mamlakatiga qaytib ketishiga to'g'ri keladi deydi huquqshunos Razanna berardi atiya azim iyungacha opt ruxsatnomasini qo'lga kiritishdan umidvor optni olganimdan keyin bu dasturdan to'liq foydalanish really uchun qattiq ishlayman ish tajribasi to'plaganimdan so'ng kelasi yili h 1 b ish vizasiga ariza topshiraman deydi u agar ariza ololmasa u 60 kun ichida aqshni tark etishi kerak behzod muhammadiy Washington.